Eski yuzalar vaqt o'tishi bilan charchagan ko'rina boshlaydi. Lekin ularni yangilash uchun hammasini almashtirish shart emas. Salom, men Silcoat Viabella bo'laman. Men eski yuzalarga yangi va chiroyli ko'rinish beraman. Men sirtga silliq yoyilaman va ishlashni osonlashtiraman. Cho'tka ham, valik ham iz qoldirmaydi. Natijada yuzada nafis va toza finish paydo bo'ladi. Buning uchun qo'shimcha lak ham kerak bo'lmaydi. Meni yog'ochda ham, metallda ham bemalol ishlatish mumkin. Plastik va kafel kabi sirtlarda ham juda yaxshi rezultat beraman. Bo'yalgan yuzalar faqat chiroyli ko'rinib qolmaydi. Ularni parvarish qilish ham ancha oson bo'ladi. Kamroq mahsulot bilan ham yaxshi natijaga erishish mumkin. Shu sabab yangilash jarayoni ham qulay, ham iqtisodiy bo'ladi. Agar siz chiroyli va oson yangilashni istasangiz, men to'g'ri tanlovman. Silcoat Viabella nafis natija beradigan qulay yechim.